Alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana shu Farg'onadagi obyektimiz, ishlash quyish mashina olganmiz. Ishlashlarimiz boshlab oldik. Bu yerga. Shundoq panjaradan tashlayotgan yerlarga Toshkentdagidan. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Tagiga bir qator loy yoyib 3-4 sent. Keyin tepasidan quyib ketilaveradi. Bag'ani quyib keldim. Sifatli, chiroyli bo'lib keladi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar albatta. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'pchilikka tarqatib yuborishingni istab qolamiz.